Turmush o'rtog'imga gapiraman. Yaqinda qizingizni to'yi bo'ladi. Albatta keling. Duo qilsa baxtli bo'lar ota qizini. Armon bilan o'z uyimga yetmoqdaman. Sizlarning to'yga kelsangiz bo'ldi, duo bersangiz bo'ldi. Biz boshqa narsa so'ramaymiz. Armon bo'ldi to'yda sizga ta'zim qilish. To'ylar muborak bo'lsin. Sizni Toshkent viloyat hokimi internet tarmoqlarida ko'rib, viloyat hokimimizni sovg'a bergan edilar. Ozgina vaqtga o'g'irlab ketamiz endi dugonalarni. O'zingiz tanlang. Kerakda kuyovimsin. O'zingiz kecha tanlagan bütün cihazların hepsini Surxondaryoni o'ziga yetkizib olib berib, uyga o'rnatib, hamma narsasi ichida bo'lib topshirib kelamiz. Tabriklaymiz. Baxtli bo'lishsin. Yaxshi kunlarga buyurib nasibsin. Sog' bo'ling. Davlatimizga rahmat. Hammasiga hokimlarga rahmat. Opa qandaysiz? To'ylar muborak bo'lsin. Kayfiyat yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Sizni Toshkent viloyat hokimi internet tarmoqlarida ko'rib, xizmat safaridan turib telefon qildilar. Sizlarda hasharchi bor ekan shunaqa, to'y qilyapti ekan. Bir to'y bilan tabriklab kelgan deb jo'natdilar meni. Yoshlar baxtli bo'lsin. Charchamayapsizlar? Qolganlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Tuzaymisizlar? Bugun xudo xolisa shittibdi, bayram qilamiz endi. To'ydan oldin to'yana qilib. Endi menga hozir viloyat hokimimiz sovg'a bergan edilar. Ozgina vaqtga o'g'irlab ketamiz endi dugonalarni. Bir aylantirib kelamiz. Maylimi? Mayli. Yana ko'rishamiz kechga sizlar bilan bayramda. Mayli. Sog' bo'linglar. Mayli. Kech qurib bo'lar. Shu qizim to'yiga bir marta to'yi bo'lar. Qizim unutilmayapti. Ikki o'g'lim unchani qilmay, qizim ko'p. Buya qatnash kerak, vatanam topish kerak deb ko'p aytadi. Xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Hayot ko'rs. Uyg'onamiz ko'rsatuvdan keldi. Uyg'onamiz degan ko'rsatuvdan. Haqiqatan ham buni uyg'otvordingiz lekin. Tanlaydi. Bo'ladi deming, o'zingiz tanlang. Uzunga bo'lish kerakda kuyovimsin. Bo'yusin. Ha? 180. Surxondaryoni yigitlari hammasi bo'yi baland, baquvvat bo'lishadi. Shoshilmasdan tanlovering o'zingiz. Xolaga yoqqanini tanlaysiz, chiroyli qilib qo'yib yuzib beramiz uyingizga. Mana shu. O'zingiz tanlagan bo'lsangiz, tanlagan butun jihozlarni hammasini Surxondaryoni o'ziga yetkizib olib berib, uyga o'rnatib, hamma narsasi ichida bo'lib topshirib kelamiz. Tabriklaymiz. Baxtli bo'lishsin. Baxtli bo'lishsin. Ko'p farzandlarning ota-onasi bo'lishsin. Siz ham shetga kelib shuncha mehnat qilib, yaxshi niyatda kelgan ekansiz, mana sizni eshitadigan davlat, insonlar borligidan hammasi eslab, mana bugun jo'natishdi. Yaxshi kunlarga buyurib nasibsiz. Sog' bo'ling. Tabriklaymiz. Qaysimiz? Mahallangiz nomi bor? Belnobod qishloq. Davlatimizga rahmat. Hammasiga hokimlarga rahmat.